Ona tobiz qochmasin. Ona tobiz qochmasin. Dildan orom qocharkan. Uyimizda rayhonlar chanqab suvsiz so'larkan. Ona tobiz qochmasin. Ona tobiz qochmasin. Menga qiyin bo'larkan. Kir ko'rmagan ko'ylaklarim kirxonada yotar ekan. Ona tobiz qochmasin. Ona tobiz qochmasin. Kapkulim menga qolarkan. Bemazza ovqatlarim faqat sizga yoqar ekan. Ona tobiz qochmasin. Ona tobiz qochmasin. Opam singlim og'rib qolarkan. Ko'zlariga yosh olib yoningizga yotib olarkan. Ona tobiz qochmasin. Ona tobiz qochmasin. Otam soqov bo'larkan. Siqilgandan sigaret ovqat bo'lib o'tar ekan. Maqtasam yuzlarin oy derdim. Ko'zlarin yulduzga tenglardim. O'xshashin osmondan izlardim. Yo oydan tushganmi? Onalar yo oydan tushganmi? Ayollar, gullar ham ochilar ayol deb, hislari sochilar ayol deb, do erkaklar osilar ayol deb, yo oydan tushganmi? Onalar, yo oydan tushganmi? Ayollar, ayollar qoshida goho biz sevgilar so'raymiz cho'kibdiz, bizlar-ku erkaklar yerlikmiz, yo oydan tushganmi? Onalar, yo oydan tushganmi? Ayollar, kimdir savol berdi, aytkil Muhammad, yolg'iz sen rasulsan butkul olamga, dod kimga yaxshilik qilay, ota-onamgami yoxud bolamga? Rasul javob qildi, tingla birodar, so'zimni 3 bora quloqqa ilgil, imkon topa olsang dunyoda faqat ota-onang yaxshilik qilgin. Ota-onalarimiz hamisha baxtimizga sog'u omon bo'lsin.